Assalomu alaykum. Bugungi videomiz sizlar bilan valyutni karta to'g'risida bo'ladi, bank to'g'risida, ya'ni IT sohasida ishlaydigan bo'lsangiz yoki shu birjaga qiziqayotgan bo'lsangiz, valyutni kartalar va bank to'g'risidagi video bo'ladi, xudo xolasa. Bunda sizlar valyutni karta ochtirmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, ko'pchilik birjada yoki onlayn savdo qilishga yoki IT nimadir sotib olishga valyutni kartaga qiziqadi. Xo'p, men bu valyutni karta, bu Mastercard Orient Finans Bank'teki açtırganman ve bu yerde hop Visa kartı var. Bu İpek Yolu Bank'ı niki. Şimdi köpçiliği de sual buladı. Visa kartını tanlaganim yaxshi mi yoki Mastercard'ını mı? Aslında aytganda bu diğerli sizge bilinmeydi. Lekin qaysidir joylarda ilgari bir 2-3 yıl oldin bizi Özbekistan'da Visa kartaları işlemeye kalardı online. Lekin hozirgi vaqtda Visa ham Mastercard ham diğerli ko'p joylarga o'tyapti ve Visa yoki Mastercard'ni qanaqa tarifini siz bo'ladi. Misol uchun Platinum bor, Gold bor, yani shunga o'xshaganlar. Endi ularda narxi ham qimmat bo'lib ketadi. Depozitini ham narxini misol uchun depozit ham ko'proq qo'yishingiz kerak. Shuning uchun oddiy standart shunaqani olsangiz bo'ladi. Standart bemalol bo'ladi. Ve endi siz yana nimaga e'tibor berishingiz kerak? Qaysi bankdan olsam yaxshi? O'zbekistonda qaysi bank? Menda hozir bu Orient Finans bilan İpek Yo'li, lekin undan tashqari menda hop Milliy bankniki ham bor, Hamkor bankniki ham bor. To'g'risini aytaman, hammasining ichida eng zo'ri men bu İpek Yo'li bankiniki. Bunda Mastercard olasizmi, Visa karta olasizmi, nimaga zo'r? Bularda xizmat tarafdan sal bo'lsa-da boshqalariga qaraganda yuqoriroq va eng muhim tarafi telefonda juda ko'p funksiyalari bor. Mobil programmasini tortib oladigan bo'lsanglar, bemalol telefonda shu Visa kartangizga pul tushirishingiz, uni konvertatsiya qilishingiz shu taraflar bo'ladi va İpek yo'lini mobil programmasi orqali siz bankomatdan pul yechishingiz mumkin. Kartangiz yo'q bo'lsa ham QR kod orqali. Undan tashqari boshqa banklarda programmasidan ko'ra ancha soddaroq ishlangan ve programmada deyarli kamdan-kam muammolar sodir bo'ladi. O'zim shu 4-5 ta bankda ishlatadigan bo'lsam, eng zo'ri telefon programmasi bo'yicha İpek yo'li hisoblanadi. Boshqa tarafdan bularda servislari boshqa tarafdan deyarli hammasi bir xil. Lekin İpek yo'lini maslahat beraman. Lekin bu hech qanday reklama emas. İpek yo'liga shunchaki o'zim foydalangan holatda maslahatim sizlarga. Endi keyingi muhim narsa, siz bu valyutni karta bilan birjadagi akkauntingizga pul tashlashingiz mumkinmi? Mumkin emas, ya'ni qanaqa ma'noda? Texnikki mumkin, lekin katta xalqaro brokerski kompaniyalar odatda sizdan bankda valyutni shot orqali sizdan pul qabul qiladi. Swift orqali unda jo'natasiz pulni. Swift orqali pul jo'natiladi, Visa Mastercard'dan pul yechib olmaydi. Xalqaro darajadagi yuqori bo'lgan fond bozorida ishlaydigan brokerlar. Interactive Brokers bo'ladim, TD Ameritrade bo'ladim yoki shunga o'xshagan brokerlar Swift orqali sizdan bankdan qabul qiladi, Amerikadan tashqarida bo'lsangiz. Visa Mastercard qabul qiladiganlarda juda ko'pi optionlar bilan ishlaydigan, forexlar bilan ishlaydigan brokerlar va bilamiz, bular nojoiz. Shuning uchun valyutni karta ochtirishligingizda iloji boricha bir to'la siz valyutni shot ham ochtirib oling. Shunga bog'langan bo'lishligi ham mumkin. O'zi İpek yo'lidan ochtiradigan bo'lsangiz, valyutni shotni ham o'sha yerda bir pasta ochib beradi va karta adashmasam 1 soat ichida tayyor bo'ladi ofisda. Sizlarga bitta zo'r yangilikni aytaman. Mana bu Force Card Instagramni ham bitta chiqaramiz inshaalloh. Bu nimaki, sizlar Visa yoki Mastercard emas, iloji bo'lsa Uzcard yoki Humoda ulab olsanglar bo'ladi. Ya'ni nima, qanaqa narsa bu? Mana bunaqa karta beradi. Buni mana mana bitta veb saytiga kiradigan bo'lsangiz, har xil turdagi dizaynlarni ko'rishingiz mumkin va buni zakaz qilsangiz bo'ladi. Zakaz qilsangiz mana sizga mana bunaqa metaldan tayyorlangan, bilmayman metalni nimaligini, lekin metaldan tayyorlangan shunaqa o'zingiz xohlagan dizayndagi kartani yasab beradi va orqasiga mana bunaqa o'zingizni ism familiyangizni va o'sha kartani raqamlarini kiritib, o'sha barcha kerakli ma'lumotni yozib beradi. Shunaqa kartani zakaz qilsangiz bo'ladi. Force Card Instagramni chiqaramiz. Bu albatta kim uchundir qiziq bo'lishi mumkin, ya'ni menga juda yoqdi. Sariq misol uchun tillarang va Bitcoin anaqasi tushirilgan, ko'pchilikka ko'rsatganimda uje
Bitcoin kartı aldım, Bitcoin kartı aldım diye yaptı. Şunun için hazır bunun gibi us kartı ben bu çipini koydur olamam. Oziler koyuştu mesela vermeyeyim. Şunun için ustaya ya ki kimdir ya müracaat kısız telefon ustası koydurmakçı ben açığını etkendi. Bunu beyimel ol. O şey size adlı kartezi, memleka adlı kartezi çipini çıkarken halette bunu koyu veredim memleka cahaya us kartı ya ki humayizgi. Oziz koydursuz hem buladı. Ustaga o'zingiz qo'ysizdan bo'ladi superkli bilan yoki o'sha force kartga yuboradigan bo'lsangiz kartangizni o'zi qo'yib beradi. Hech qanday muammosiz, hech qanday ma'lumotlaringiz saqlab qolmagan holatda. Agarda ma'lumotlaringizni himoya qilmoqchi bo'lsangiz, shu faqatgina danniylarni berasiz. Kartani o'zi sizda qoladi, kelgandan keyin chipini shunga solasiz bo'ladi. Va yana bitta maslahat bermoqchiman. İloji bo'lsa ikkinchi kartangizda, ikkilamchi ishlatadigan kartangizda bunga shunaqaga ulaganingiz ma'qul. Asosiy kartangizni, misol uchun risk qilmaganingiz yaxshi. İkinci kartangizni ulaydigan bo'lsangiz, bu sizga 250 ming tushadi shu karta. Lekin albatta bu ko'rib turibsizlar, statusni bildiradi, qanaqadir boshqacha. Xohlagan joyda kartangizni chiqaradigan bo'lsangiz, sizning kartangiz bütün odamdan ko'ra ajralib turadi. Va chiroyli, o'zingiz uchun agarda yoqtiradigan bo'lsa, shunaqangi narsalarda qiziqarli bo'lgan narsalarda o'zingiz sotib olsangiz bo'ladi. Shu Instagramni beraman. O'z aloqaga chiqib, veb-saytidan sotib olsangiz bo'ladi va mamlaka chiroyli o'zi brendli mamlaka idishlarda keladi, chiroyli ochilgan holatda. Va misol uchun menga mamlaka Bitcoinni tangachasini ham sovg'a qildi. Bu haqiqiy emas. Bitcoin tangada bo'lmaydi. Va mana o'zini Xo'p, vizitkalarni ham solgan. Albatta ko'rinib turibdiki, elitning bizi xalq tilida aytganda katta bolalar narsasiga o'xshaydi. Chiroyli qilib o'zingizlar zakaz qilsangizlar bo'ladi. Narxi ham bunaqangi qimmat emas, lekin ancha muddat bemalol ishlatasiz, chunki bu metal plastiklarimiz bilasizlar, oddiy kartonga o'xshagan narsadan bo'ladi, plastikdan. U sinib ketishligi mumkin. Mana bunda hech narsa bo'lmaydi. Qattiq qancha, chunki metal oddiy qo'lda ham sindirib bo'lmaydi, to'g'risi. Ishqilib yuklarni qo'ymasa bo'ladi. Xullas, terminal boshqa joylarda ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi va tavsiya qilaman sizlar uchun. Sizlarga videoda bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim asosiysi shu edi. Agarda karta ochiradigan bo'lsangizlar, hozir mobil banking degan tushuncha uji paydo bo'ldi, ya'ni telefon orqali bankdagi barcha narsalarni, amaliyotlarni qila olishingiz mumkin uyda o'tirgan holatda va bu imkoniyatni eng O'zbekistonda yaxshi ta'minlab bera olayotgani bu Ipak yo'li banki o'sha telefon programmasi orqali Visa, Mastercardlarni ochtirib olsangiz, men adashmasam shu chegirmasi bo'lgan paytda, to'g'riroq qanaqadir aksiya bo'lgan paytda ikkalasini ham tekinga ochirganman, tekinga ochib berishgan. Depoziti ham adashmasam 5 dollar, ya'ni 5 dollar depozit solasiz, undan keyin bemalol ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Tavsiya qilaman, shunaqa valyutni kartalarni mobil qurilma orqali boshqasiz bo'ladi va Swift orqali birjaga yoki biror joyga jo'natayotganingizda bankga borishingiz kerak, lekin kelganda sizga telefonda bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi va agarda valyutni shotingizni Visa kartaga ulangan bo'ladigan bo'lsa, prямой Visa kartadan ko'chadan bankomatdan yetib olsangiz ham bo'ladi. İpek yo'lini Visa kartasini, Master kartasini, İpek yo'lini bankomatga soladigan bo'lsangiz, dollarda pul yechib olishingiz mumkin. O'ylaymanki foydali bo'ldi. Yana shunga o'xshash bank yoki moliyaviy sohalardagi savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha.